Yaxşı rahmat. İşləriniz yaxşımı, çəkin yaxşını, yəni yaxşılamı. Akiya, sizə bu dildim olsun, borudur. Eşdən, sonra qanaqa? Telefonunu rica bayadım, tükəb qocandı. Şimdi bu səhv qoyamayınızmı? Yox, o zaman to borub terminalga düşüb, paska taksi ilə qeyr qadır borub gelişim gərək magazin qəçə. Akiya, bir mət dildim olsun, gəmin. Şunayım, yoxdur, dəz. Bolu rəhmat gərəməz. Nima ko'chirib qo'yyapsan? Kerak emas, bo'ldi. Telefonni pultdan Assalomu alaykum, qadrli vatandoshlar, sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Aziz vatandoshlar, sizlar uchun kerakli bo'lgan juda ham yaxshi bir prilojeniya haqida xayolimga kelib qoldi. Do'stlar, shu videorolikni ko'ringlar, like bosinglar, kommentariy yozishsa chiqmasin. Do'stinglar bilan ulashinglar. Bu juda ham ko'pchilik uchun foydali programma. Do'stlar, mani xolatimga tushmasliginglar uchun sizlarga hozir bir prilojeniya haqida tushuntirib o'taman. Agar O'zbekistonga ota-onalarga pul so'moqchi bo'lsanglar, nafaqat telefon raqamlarga, balki internetda ham Rossiyadan turib, O'zbekistondagi internetda to'lashi mumkin. Internet telefon raqamlariga barcha abonementsiz nomerlarga pul to'lash mumkin. Xullas, agar sizlarda misol Android bo'lsa, Play Market'dan, agar iOS sistemasida bo'lsa, agar iPhone bo'lsa, telefoningizdan App Store'dan Paygram'ni skachat qilib olasizlar. Paygram'ni topamiz, Paygram'ni skachat qilib olasizlar. Mana hozir skachat bo'lyapti, juda ham tez skachat bo'ladi. Skachat bo'lgandan keyin do'stlar, открыть tugmachasini bosamiz. Bu yerda chiqadi rus tili, o'zbek tili, tojik tili, ingliz tili. Biz o'zbek tilini tanlaymiz. O'zbek tilini tanlaganimizdan keyin do'stlar, telefon raqamingizni kiritinglar deb ilova so'raydi. Telefon raqamimizni kiritamiz. +7 9 781 181 1000. Kirish tugmachasini bosamiz do'stlar. Tasdiqlash kodi keladi. Tasdiqlash kodini kelgandan keyin shu kodni kirgizasizlar, Paygramga sizlar ofitsialni kirgan bo'lasizlar. Paygramda do'stlar, har kunlik valyutani, mana yevroni, dollarni, valyutani har kun ko'rib turishingiz mumkin. Ko'tarilyaptimi, tushyaptimi, hamma-hammasidan xabardor bo'lib turasizlar. Ko'rib turibsizlar, o'zingizlar mana to'ldirish degan tugmachasi bor. To'ldirish tugmachasini bosamiz, sizlardan so'raydi. Kiwi kashlyokdanmi yoki Webmoneydanmi? Yoki Yandex dengi, Visa, Mastercard farqi yo'q. Biz uchun to'lov xizmati Visa, bankski karta Sberbankdan to'laymiz. Balans to'ldirish uchun, mana masalan, siz nech pul tashab bermoqchisiz? Otangizga, onangizga, akangizga, ukangizga, singlingizga, opangizga farqi yo'q. Elektronni pochtalar so'raydi. Hammada elektronni pochta bordir, mail, mailni kirgizamiz. To'lash tugmachasini bosamiz. Endi bu yerda ko'ryapsizlar do'stlar, Visa kartada bo'lganligi uchun bizda mana
Виза картамыз достар, виза картаны, хама данныйларны бирге түшүрөбүз. Депада номер карта деген жой бар. Жерге терабыз. 42 76 55. Пасыда ойы ва йылы. Ойга 11, йылы. Энди карталарды оркасындагы код бар. Эч кимге айтыш керек эмес болган код бар. Ошо кодду киргизабыз. Берди икте яна түлдүрүш керек болган жой чыгады. Сохрани данный карта личным кабинете. Şu tükmençanı yan bozup koyalımız. Bu her doyum sizi kartayızı hotrasıda saklap koladı. Aplatit tükmençasını bozalımız. Banktan cevap gelişini kutin degen yazı çıktı. Bana hozu bizde bankski sistemamızdaki barça rakamlar çıktı. O zaman 100 rubl tüldürüş için silahı kod geladı. 071-484-071-484 rakamını kırgızamız. Aplatit. Bana düzlü. Cüreyem olsun. Пополнен успех. Полный успех деген yazıp çıktı. Şimdi. Dostlar. Paygram'a bana şotumuzga 100 rubl pul taşı olduk. Şimdi dostlar. Paygram birdenige töldürmeydi. Albatta mana shuni qilib chiqib ketasizlar. Programdan chiqib ketib, program sistemasidan chiqib ketib, yana boshidan bizda уже ekranimizda skachat qilib olingan, yana boshdan qaytib kiramiz. Mana qaytib kirdik do'stlar boshdan. Endi O'zbekistonga pul solmoqchimiz. O'zbekistonga kiramiz. Barcha O'zbekistondagi barcha uyali aloqalar mavjud, masalan, UMS, Ucell, Perfectum, Uzmobile va hokazo. Undan tashqari do'stlar televideniye, masalan internetlerde ham uydagi Rossiyada turib O'zbekistondagi uyali aloqalarni va internetlarni shotini to'ldirishingiz mumkin. Biz endi Beeline'ga kirib, dadamning shotini to'ldiramiz. Beeline'ga kiramiz, telefon raqam teramiz. +99 890 148. Endi balans qancha balans tashlaysiz? Agar siz 500 rubl Paygram'ga tashab qo'ygan bo'lsangiz, 500 rubl yoki 100 rubl farqi yo'q. To'ldirib qo'ysangiz, shu shotingizdagi pul ham qolaveradi. Endi ana mana biz 100 rublni tashaymiz. Davom etish tugmachasini bosamiz. Mana do'stlar, sarflash ro'yxatini ko'rib turibsiz. Endi bemalol to'lovni amalga oshiramiz. To'lash tugmachasini bosamiz. Shu bilan O'zbekistondagi uyali aloqaga pul borib tushdi. O'ylaymanki, sizlarga bu foydali programma bemalol skachat qo'yib bemalol skachat qilib olib, uydagilarni shotini shu yerdan turib to'ldirib tursanglar, bu maqsadga muvofiq bo'ladi deb o'ylayman. O'zingizlar o'ylab ko'ringlar, ona joningizlarga, otalaringizga telefoniga pul to'ldirib tursanglar, ular sizlarga SMS yozib telefon qilib turadi. Bu juda ham yaxshi programma deb hisoblayman va hammalarga taklif qilaman. Ushbu programmani skachat qilib olish uchun opisaniyada ham, kommentariyada ham ssilkasi bo'ladi. Bemalol kirib, skachat qilib olib, uydagilaringizni xursand qilinglar. Sizlar bilan Rahmon Rustam edi. O'ylaymanki, bu video rolik yo'qdi. Yoqqan bo'lsa like, kommentariya, podpiska do'stlar, kanalga ham podpiska qilib qo'yinglar va o'zingizlar do'stinglar bilan ulashinglar bu programmani ulashinglar. Hamma o'zini yaqinlariga pul jo'natib, shu uyali aloqada bo'lib turib, bir-birlar bilan gaplashib tursanglar, bir-birlar. Xayr, vatandoshlar.